Qahramonimiz oilada 9-chi farzand bo'lib dunyoga keldi. Ota-onasi orzu-havasli odamlar edi. Ayniqsa onajonisi kenjasining shifokor bo'lishini orzu qilardi. O'g'li shifokor bo'lsa-yu, kishilarga beminnat xizmat qilsa, qadami yetgan yerga balo qazolari yo'lamasa, farzandi elda obro'-e'tibor topsa. Farzand, agar tabib bo'lsang, tib ilmining usulini yaxshi bilgil. Chunki bu ilm yaxshi ilmdir. Foydali ilmlar jumlasidandir. Oqdaryo tumani, Yangi Obod mahallasi, O'rta qishlog'ida, oddiy dehqon oilasida 9-chi farzand bo'lib dunyoga kelganman. Otam oddiy kolxozchi, ona ham oddiy kolxozchi bo'lib ishlagan. Yoshlik davrlarimda asosan o'qishga chaqqoqligim uchun ximiya, biologiyalarni juda ham yaxshi o'qirdim. Ustozlarim hammasi kelajakda shu meditsina xodimi bo'lsang yaxshi degan maslahatlarni ko'p bergan. Lekin menga o'zimga asli yoshlikdan oshpazlik har xil tortlar pishirish, bir antiqa, antikvar ovqatlar pishirish yoqardi. Keyin shu maktab davrimizdan keyin akamlar, opamlar biz 9-ta farzand bo'lganimiz bilan onamiz ko'proq farzandlarni oliy ma'lumotli bo'lishga harakat qilib, o'sha oilada 9-ta farzand bo'lsak, shuni 8-tasi oliy ma'lumotli qilib tarbiya qilgan. Men oshpaz bo'laman. Har xil taomlar pishirib, juda ham mashhurlikni xohlayman. Deganimda bizda oramizda hech qanday vrach yo'q. Meditsina sohasida, tibbiyot sohasida yo'q deb aytdi. Sen dedi, doktor bo'lsang yaxshi, baribir oilaga kerak bo'ladi doktor deb akam opamlar shu maslahatni berdi. Mendan katta opam shu meditsina yo'nalishiga harakat qildi, lekin kira olmadi o'sha vaqtlarda. Undan keyin ma'lumchilik sohasiga, tarix yo'nalishiga kirib, shuni ma'lum bo'lib ketdi. Maktab davrida ximiya, biologiya o'zi yaxshi o'qiyman. Olimpiadalarga ko'p boraman. Shundan qiziqishim ortdi. O'sha biologiya, ximiya o'qituvchilarim hammasi doim onamga nima bo'lsa ham shu o'g'lingizni o'qiting. Shu yaxshi qobiliyatli, o'sha ximiya, biologiyani zo'r o'qiydi deb aytgan. Oliygohdagi ustozlarning ma'ruzalarini jon dili bilan tinglar va quloq solardi. 7 yil tinimsiz izlanishlar, mutolaalar jahon tibbiyotining, ayniqsa sharq tabobatining har bir yutug'ini kuzatishlar bilan o'tdi. U talabalik paytida tib ilmining sultoni Abu Ali ibn Sino asarlarini ko'p o'qidi. Oradan necha yuz yillar o'tsa-da o'z qiymatini yo'qotmagan sharq tabobati uni butunlay o'ziga tortdi. O'ziga qat'iy maqsad qo'ydi. Sharqona tabobat yo'lidan boraman. Ta'til vaqtlari qo'y boqardik, shu yoshgina edik. O'sha vaqtda ximiya, biologiya qo'ldan tushmasdan o'qib yurardik. Ikkita ko'rganda, "Ha, sen bir gap bo'lasan, bir odam bo'lasan" deb qo'yardi hammasi. Endi dehqonchilik qilardik. O'sha kanikulda dayrovatga olib ketardi otam daryoni bo'yiga. Qo'y, mollar bordi, dehqonchilik qilardik. Shu bizorlar bo'lib ketganmizda, qachon sentyabr kelayotgan maktabga ketayotganmiz deb. Bu o'qiyman dedi. Nima katta o'qishga o'qiyman dedi. Ha, o'qisang seni oldinga chiqmayman. O'qigan alayimdan. Medresga o'qidi bu. 7 yil o'qib keldi. 7 yil bo'ldi shu o'qishga kirgan yili 7 yil bo'ldi. O'qib keldi. O'qishdan keldi. Endi ishga kirdi. Ishlash oberyapti bolam. Yilga tonalab kelyapti. Xudoga shukur. Onlarim. Sizga aytsam bolam. O'qishni bitirdik 92 yili. Keyin 93 yil o'qishga boraman dedim. Oilada endi eng kichkin farzand bo'lganligim uchun mendan katta opam, akam o'qishda. Oilada akamlar hammasi uylantirganmiz, uy joy bo'lib chiqib ketgan.
bitta otam, onam, men uchimiz qolganligimiz uchun ham mollarimiz juda ko'pligi uchun shu yil o'qishga bora olmadim. Shu 93-yil yili opam o'qishni bitirib kelish kerak, men o'rniga ketishim kerak, ro'zg'orni qilish kerak. Ro'zg'or qiladigan odam yo'q. Endi yangamlar uyi uzoq-uzoqqa chiqib ketgan. Ham 12 ta molga qarayman, ham ro'zg'orni qilaman, ham chetda 1 yil o'qishga maktabni bitirdim, bormadim. 13 yil o'qishga bordim, o'qishdan 1-chi yil yiqildim. Keyin 2-chi yil yana yiqildim. 2-chi yil yiqilgandan keyin endi ota-onam o'sha men davrimga kelib, xarajatlar ko'p edi. Akam, opamda uyli bo'lish kerak, joyli bo'lish kerak, to'y bo'lish kerak. Keyin otam xudo rahmatli aytdi, "O'g'lim, endi peshanangda shu tabobat yo'q ekan, doktorchilik. Endi bir hunarni egasi bo'larsan, ya bir ketmon olarsan, ya bir tekchilik qilasan, endi qo'y. Senga pul topa berolmayman." dedi. Endi haqiqatan qiyin ahvolda. Onamga aytgan nima bo'lsa ham, hamma narsani sotib bo'lsa ham, shuni o'qishga kirgizing, o'g'lingizni mehnatini zoya qilmang degan narsasi quloqda qolgan. Ham onam o'qishga qiziqqanligi uchun, o'zi o'qiy olmaganligi uchun keyin yo'q dedi, otasi dedi. O'g'limiz dedi, kiralmagan bo'lsa, bir yil kiralmagan bo'lsa, buni bir yil kiradi. Hozir dedi, qaydan bo'lsa ham pul topib berasiz, qarz qavola bo'lsa ham, hozir bu dedi. Ketsin-da shaharga dedi, qolib ketmasin qishloqda dedi. Ketsin-da tayyorgarlik ko'rsin, balkim bir yil kirib ketar dedi. Shu yili medinstitutni qoshida, Samarqand tibbiyot institutini qoshida tayyorlov kursi, u 3 oy 2 potok o'qitardi. Keyin shunday bordim, tibbiyot institutiga borib, keyin uydagilar pul topib berdi. Shu tayyorlov kursiga pulni to'ladim, 3 oy o'qidim. İkinci patogini ham o'qidim. Shu yili sirtqi bo'limlarga Silxoz universitetiga Samarqandga qabul bo'lib qoldi. Keyin Silxoz universitetiga yanvar oyida topshirdim. Unga umumiy agronomiya yo'nalishiga budjetga o'tib ketdim, sirtqi bo'limga. Keyin unda bir kurs o'qidim, to sentyabrgacha. Keyin o'qidimda agar Navoiyda medunsga kira olmasam, Silxozni bitirib chiqaman dedim. Keyin shu yili sentyabr avgust oyiga kelgandan keyin tayyorgarlik ko'rdik. O'qidik, tayyorlovni tugatdik. Keyin shu yili Samarqand tibbiyot oliygohini davolash fakultetiga 189 ball bilan byudjetga kirdim. Endi ikkita o'qish. Shu bilan medinstitutni davom ettirdik. U sirtqi bo'limimiz qolib ketdi. Ushalmagan orzularimiz ushaldi. O'qishga kirdik. O'qishlarni yaxshi oliy baholarga bitirdik. Fahrdonjon bolaligidan qiziquvchan, harakatchan, talabchan bola edi. U o'z o'rtoqlari bilan ham uncha ko'p o'yinlarga chiqmasdan maktabdan kelganda o'zini ishlari bilan, o'zini darslari bilan shug'ullanardi. Asosda shu harakati bilan, qiziquvchanligi bilan asosdan maktabga borib, olimpiadalarda yaxshi o'rinlar olib, muvaffaqiyatli faxriy yorug'lar olib qatnashib, o'zini yaxshi asta-sekinlik bilan ijodini boshladi. Keyinchalik u o'zi harakatchan, u bitta faqat meditsina sohasida emas, dehqonchilik bo'yicha ham, chorvachilik bo'yicha ham, yana shu o'zini sohasi bo'yicha xususiy ishxonalar ochmoqchi bo'lib intildi. Shu ishxonalarida hozir yaxshi muvaffaqiyatli ishlayapti. Xudoga ming qatla shukr, shu ukam o'zini mehnati bilan, o'zini talabchanligi bilan, o'zini qiziqishi, intilishi bilan shu darajaga erishdi. Allohga shukr, 3 o'g'il farzandim bor. Oilam oliy ma'lumotli. Endi oilamizda ham shu institutda o'qib yurganimizda 25 yoshimizda endi 25ga kirdik, 6-chi kursman. Shu vaqtda kursdoshlarimga aytdim, endi uylanishimiz kerak, bir yaxshi esli, aqlli qiz bo'lsa aytinglar dedim. Keyin kursdoshim bilan birga turayotgan shu qiz bor, ximfakni bitiryapti, shu yil bitkizadi dedi. Keyin kitobxonaga qilib bordik, keyin chiqdi. Ikkovi dugana endi kursdoshim bilan birga chiqdi. Keyin peshona qo'shilganmi taqdirmi? Yoqdi. Keyin aytdim, yoqdi dedim. Keyin aytibdi, shunday shunday, yo'q, meni uydalarim bermaydi uzoqqa, u bu deb. Endi doim keliningiz ham birov gapirsa, meni medinstitutdagi yigitim bor deyarkan-da. Endi yaxshi niyatga Xudo farishta o'yin deydi-yu.
Şu bilan keyin yaq qildi, bu yaq qildi, keyin suhbat qildik, boshqa qildik, keyin kelizam yoqtirib qoldim, meni yoqtirib qoldim. Keyin go'shlarni topshirdi. Ketdi, ketganiga uydagilar sovchilikka bordi. Ular bermaymiz dedi. Xullas qalam keyin keliningiz shunga ham tegaman deb rozi bo'lgandan keyin keliningizni xullas qalam berdi. Mana Xudoga shukr, baxtli oilamiz. Men to'ng'ich farzandman. Mendan keyin ikkita ukam bor. Ziyoli oilada biz uchalamiz dunyoga keldik. Ziyoli oilada dunyoga kelishning ko'p juda yaxshi taraflari bor. Bizning shu ilmli bo'lishimizga, institutga kirishimizga dadam va oyim juda katta e'tibor qaratganlar. Yuqori sinflarga chiqqandan so'ng dadam oz-oz dadam bilan birga ishxonaga borib, dadamning kasbiga qiziqish uyg'otgan menda. Sekinlik bilan keyin men dadamning sohasini, ya'ni shifokor bo'lishni orzu qilishni boshlaganman. Ham ota, ham yaqin do'st. Qisqa qilib aytganda, men dadamni mehribon ota, samimiy do'st, ibratli inson deb bilaman. Samarqand tibbiyot oliygohini keyin yana uyga qaytdim. Uyga qaytganimda endi 7 yil o'qish, tayyorlov, faqat o'qish. Ko'chada sinfdoshlarim ko'rsa aytardi, "Hali ham sen sumka ko'tarib ketyapsan. Sen 10 yil maktabda o'qiding. 10 yil institutda o'qiyapsan. Sen o'qishdan bezor bo'lmadingmi?" deyapti. "Ha, endi bir vaqt soat kelar, bu o'qishlar natijasi bo'ladi." deb shu sabr qilib o'qidik. Keyin 2002-yil bitirganimdan keyin 1 yil uydagilarga aytdim, "Juda uyqusdan charchadim. Endi to ish topilguncha shu oddiy eski kasbimiz dehqonchilikimiz qilib turay deb 1 yil dehqonchilik qildik." Undan keyin otamga shu o'zimizni yaqinimizda ustozlar oromgohi bor. Shu ustozlar oromgohida Balchiq bo'limida ish bor. Agar qora mehnat demasa, o'g'lingizni ishga olsak, nima deysiz? Shu tibbiyot oliygohini bitiribdi deb otamga shu direktor aytgandan keyin otam aytib qoldi. Psixiatrga ishga bordim. Tibbiyotda olgan hamma ilmimni o'sha ham gres qo'ydim odamlarga. Soat 5 gacha ish qilaman. O'sha psixiatrga ishni qilaman. 5 dan keyin o'sha bitta ikkitalarni xohlovchilarni o'sha olgan ilmimni yana qo'shimcha davo qilaman. Birinchi davolagan bemorim shu oyog'i og'rib grijja bilan kelgan edi. Keyin gres qo'ygandan keyin aytdim, "Agar istasangiz, yana qo'shimcha muolaja qilamiz" deb o'zim o'rgangan narsalarni o'sha kishiga boshladik. Keyin boshlaganimizdan keyin mana birinchi kun davo olgan bo'lsam, keyin bu kunizga keldi aytdi. Men dedi, "Juda ham yaxshi uxladim. Bugun oyoqlarim og'rimay chiqdi" dedi. "Yana davo olaman, davom etaman" deb. Keyin xulosa qilam, u kishi yaxshi bo'lavordik. Xulosa qilam, kasallar, bemorlar soni ortib ketdi meni. Xulosa qilam, hamma o'rganganlarimni o'sha joyda tajribada ko'rdim. Qanday bo'ladi, nima bo'ladi? Donishmandning adashgani olimning qoqilgani. Faxriddin aka ana shu gapni ko'p takrorlaydi. Ana shu ma'noda shifokor tashxis qo'yishda adashmasligi kerak deydi u. Adashdimi, tamom. Bemorning joni qiynalgani qoladi. U qabuliga kelgan har bir insonga tashxisni aniq qo'yishga harakat qilardi va bunga erishdi ham. O'tgan yillar ichida umurtqa pog'onasi osteoxondrozi va disk churrasidan aziyat chekayotgan minglab bemorlar dardiga malham bo'ldi. Ashuri Fahriddinni yaqin do'stlaridan biriman. Bir ancha yillar ilgari Arab respublikalaridan birida ish bilan borganimizda tanishib qolganmiz. Ko'nglimizga yaqin kelgan, shu juda qalin jo'ra bo'lib ketganmiz. Haqiqiy ota. Otog'onaga yaxshi o'g'il. Undan fikr qilib, ko'p narsalarni fikr qilib shu yigitdan olsak bo'ladi. Onasini, otasini duosini olgan yigitlardan biri. Tajribamizda shu narsa ma'lumki, mana shu umurtqa pog'onasini
çürelerini bir sahasındaki 27 milimetre bugün razmirdagi milimetredir. Şu mahsus giyohlarımız bilan, şu metodlarımız bilan 20 milimetre sorulup gitgen. Bugünde 6,5 milimetre çüreler sorulgan. Uşağıda hem mesela ilmi cihetten aldığın davası keyin mesela 8 aydan keyin keladimi, 2 yildan keyin keladimi, o'shalar yana qaytadan kompyuter tomografiya qilganda o'sha narsani biz isbotini ko'rganmiz. Men sohaga kirib kelganimga 10 yil bo'lgan bo'lsa, mana shu ustozimiz Faxriddin Ashurov yuzlab shogirdlari bor o'zlarini, o'z shogirdlariga qo'ldan kelgancha barcha maslahatlarni, ko'maklarni, yordamlarini, o'z bilimlarini, malakalarini o'rgatib kelmoqda. Hozirgi kungacha maslahatlari, yordamlari, ko'maklari kerak bo'lsa murojaat qilamiz. Ustozimiz juda yaxshi insonlar. Mana shu elimiz, yurtimizni nazariga tushgan, qo'li yengil, juda aqlli shifokor. Faxriddin bilan biz 1987 yildan beri Oqdaryo tuman 47-chi o'rta ta'lim maktabida o'qib yurgan kezlarimdan beri tanishman. Maktab davridan beri bilaman Faxriddin o'sha juda ham harakatchan, juda energichni bir inson sifatida bilaman. O'sha harakatchanligi hozirgacha uni tark qilmagan. Mana hozir 87-chi yil bo'lsa, orada 13, 22, 35 yil o'tgan bo'lsa ham hali ham o'sha yosh yigitday har sohada xoh shifokorlik sohasida bo'lsin, xoh tadbirkorlik sohasida bo'lsin, hozircha shunday o'zini harakatchanligini yo'qotmagan inson. Umid qopog'onasi go'zalari qanday bo'tib chiqqan bo'lsa, to'liq qaytish xususiyatiga ega. Bu fanda juda ham bir katta yangilik, olamshumul yangilik. Chunki men bu soha bo'yicha salkam 45 ta davlatda bo'lganman. O'sha 45 ta davlatda men qilaydigan ishlarni ular bilan solishtiraman. Oqdaryo tabobati shifoxonasida hozirgi kunda tibbiy diagnostika markazi tashkil qilingan bo'lib, unda UTT, EKG, laboratoriya tekshiruvlari mavjud. Birinchi o'rinda tozalanish jarayoniga biz qattiq e'tibor qilamiz. Chunki tana qancha chiqindiga boy bo'lsa, kasallikka kasallik qo'shilaveradi. Mana shifoxonaga yotdingiz, masalan, shamolladingiz. Maxsus dori ukollar hammasi qilindi. Qilingandan keyin siz o'sha dori-dorman tanadagi qib bo'lgan ishini qib bo'lgandan keyin cho'kma, cho'kib to'qimalardan chiqindi bo'lib qolmasligi uchun fizolechiniyaga o'tkazish kerak. Yoki bo'lmasa sanatoriyni kirotni davo qildirish kerak. Ukol dorilar qilinadi, shamollashib ketadi, chiqindilar shunday qolib ketaverasiz. Keyin u yig'ilib, keyin asosda a'zolar charchay boshlaydi. Buyrakda ko'p yig'ilsa buyrak ishdan chiqadi. Jigarda ko'p yig'ilsa chiqindi jigar ishdan chiqadi. Yurakda ko'p yig'ilsa yurak ishdan chiqadi. Mana shu narsalarga e'tibor qilmaganligi uchun davo jarayonida kasallikni ortib ketishiga sabab bo'lyapti. Agar bemorlarni o'sha hamkasblarimiz to'g'ri yo'naltirib, kerakli davosini qilib turib, keyin tozalanish jarayonini ham yo'lga qo'yib bersa, o'sha qonaylashini yaxshilash, o'sha eriga chiqindilar yo ter bilan yo peshobdan chiqib ketish kerak. Mana bizda shunday metod borki, ham eritamiz, ham parhezga e'tibor qilamiz, hamma narsa hisob-kitob qilingan. O'shani uchun bemorlarda effekt juda ham zo'r bo'ladi. Mana hozir markazimizda 8 etajli shu faqat o'sha o'zimizni tabiiy yo'nalishda shuno bog'imizni yo'nalishi bo'yicha reseptlar asosida mana shu neurologiya sohasida shu 8 etajli klinikamizni qurib xalqimizga sifatli ham arzon ham qulay
tibbiy xizmat ko'rsatmoqchimiz. Onasi Marziya buvining niyatlari ijobat bo'ldi. U onajonisi orzu qilganday el orasida katta obro'-e'tibor topdi. Xalqqa tanilgan va e'zozga loyiq shifokor bo'lib yetishdi. O'tayotgan har bir kun qo'li yengil shifokor, qalbi go'zal inson, yuksak maqsadlar bilan yashayotgan yurtdoshimiz hayotida yorqin izlar qoldirmoqda.